menga dada bo'ling. Erkak qayerdandir paydo bo'lgan, tizzalarini mahkam quchoqlab olgan bolaning so'zlarini avvaliga anglolmadi. Sen qayerdan kelib qolding, bolakay? Menga dada bo'ling. Erkak asta tiz cho'kib, bolakayning oppoq lo'ppi yuzlarini siladi. Nima, seni dadang yo'qmi? Bolakay boshi bilan yo'q ishorasini qildi. Erkakning butun vujudi jimirlab ketdi. Musaffo munchoqdek ko'zlarga, sarg'ish jingalak sochlarga, yarmi yemirilib, yarmi tushib ketgan kemshik tishchalarga qarab ko'ngli yedi. Cho'ntagidan konfet chiqarib, bolakayning qo'llariga tutqazdi. Bolakay quvonchdan irg'ishlab ketdi. Urra, dadamni topdim. Siz rostdan ham mening dadam ekansiz. Qayerdan bilding buni? Oyim dadang juda yaxshi inson deganlar, kuchli, mehribon deganlar. Yanachi, hali kelsa senga ko'p shirinliklar, kattakon mashina olib keladi deganlar. Mana menga konfet berdingiz-ku. Oying to'g'ri aytgan ekan. Qani bu yoqqa yurchi? Erkak bolakayning jajji qo'llaridan tutib, yo'lning narigi betidagi o'yinchoqlar do'koniga boshladi. Voy zo'rligini, shu mengami? Bolakay ko'zlarini katta-katta ochgancha o'yinchoq mashinani bag'riga bosdi. Qalay, yoqdimi? Dahshat-ku, Nodirda ham yo'q bunaqasi. Nodir kim, akangmi? Yo'q, o'rtog'im. Doim menga seni dadang yo'q, meni dadam bor, dadamning mashinasi ham bor deb maqtanadi. Hali uyga boray, men ham unga rosa maqtanaman. Sizni mashinangiz bormi? Bor. Uying qayerda qani? Oyingni yuragi yomon bo'lmasdan bora qolaylikchi. Oyim xu anavi yerda. Bolakay barmog'i bilan sal naridagi shifoxonaga ishora qildi. Oying kasal bo'lib qoldimi? Men ularni ko'rgani ketyapman. Buvim uxlab qolgandilar, sekin bildirmay chiqib ketdim. Obbo seni, qani bora qol unda. Buving ham xavotir olayotgandir. Sizchi bormaysizmi? Oyim sizni ko'rib rosa xursand bo'ladilar. Yo'q, men keyin o'zim boraman, xo'p. Ha, bildim. Gul olib keyin borasiz, a? Kinoda shunaqa qiladi-ku. Mayli, unda men ketdim. Lekin tezroq boring. Oyim 2-qavatdagi to'g'ridagi xonada yotadilar. Erkak qo'llarini silkigancha uzoqlashib borayotgan Mahmadona bolakayning ortidan jilmayib qarab qolar ekan, ich-ichini nimadir kemirar, go'yoki oyoqlarining uchigacha muzlab borardi. Sho'rlik bolakay, dadasi vafot etganmikin? Agar tirik bo'lganda aqalli bir oyda bir yo'qlab tursa bo'lardi-ku. Agar menda shunday farzand bo'lganidami? Erkak birinchi ayoliga ko'ngil qo'yib, onasining noroziligiga qaramay, oyoq tirab olib uylangandi. Ona norozi bo'lsa baribir ro'zg'orda halovat bo'lmas ekan. Qaynana kelinning janjallari axiri oilaning boshiga yetdi. Ayoli indamaygina chiqib ketdi-yu, qaytib qadam bosmadi. Ajrashdilar. Boshqa yo'qlab borishga g'urur, so'ngra imkon yo'l bermadi. Keyingi ayoli esa u yengil oyoqni eslagisi ham kelmaydi. Birinchisi baribir birinchisi ekan. O'shanda sabrli bo'lib ikki tarafni murosaga keltirganda balki og'ir xayollar erkakni charchatdi. Beixtiyor boyagi notanish bolakay haqida o'yladi. Balki onasi og'ir ahvoldadir. Qiynalib qolishgandir balki. Balki bola derazadan termilib dadasi kelishini poylab o'tirgandir. Erkak bir qarorga kelgandek shahdam qadamlar bilan shu yaqin atrofda joylashgan gul bozoriga qarab ketdi. Ana aytdim-ku, dadamni topdim. Hozir keladilar deb. Palataning ochiq eshigi yonida cho'kkalab olgancha o'tirgan bolakay yugurib kelib erkakning bag'riga otildi. Deraza yonida joylashgan kravatda osmonga tikilgancha yotgan rangpar ayol eshikdan kirib kelayotgan erkakka ko'z uchida boqdi-yu, "Siz Mahfuz, senmisan?" Alam ustida hammasiga qo'l siltab,
yuragining ostida ura boshlagan jajji yurakcha haqida aytishni ham joiz topmay, uydan bosh olib ketgan yolg'izlikning etagidan tutishga qasd qilgan ayol oradan 5 yil o'tib qarshisida qadrdon nigohlarni his etar ekan, tinmay talmovsirar, o'zini tartibga keltirishga urinar. Dadasining quchog'ida o'tirgancha ko'zlari quvonchdan porlayotgan go'dak, taqdirning kutilmagan sovg'asidan kalovlanib qolgan erkakning baquvvat yelkalariga bosh qo'yib, onasiga "Oxiri topdim ularni" degandek jilmayib turardi.